Ilyos aka, erkaklar begona ayolga bormasligi uchun turli xil kasalliklarni yuqtirib olgan bemorlarni achinarli holatlarni chiqaryapmiz. Lekin baribir mana shu videolarni ko'rib ham begona ayolga borib qo'yapti-da. Mana shu naqa insonlarga nima maslahat berasiz aka? Endi buni sabablari juda ham ko'p, lekin shulardan bir nechtasini sanab beraman. Birinchisi bu o'sha oilada munosabatni yaxshi emasligi. Ya'ni erkak va ayol o'rtasidagi munosabat yaxshi bo'lmasa, erkak kishi boshqa joydan izlashga harakat qiladi va ko'pincha mana shu begona ayollarga borib qo'yish holatlariga sababchi bo'lishi mumkin. Ikkinchisi bu tashqi muhitning ta'siri. Ya'ni atrofida xuddi o'ziga o'xshagan mana shunaqangi begona ayollarga yuradigan do'stlar bo'lsa va doim mana shu narsalar takrorlanib turadigan bo'lsa, bu ham mana shu narsaga sababchi bo'lib qoladi. Uchinchisi g'irt ahmoqlik. Xotini bo'lib turib, uni shahvatini qondirishi mumkin bo'lgan inson bo'lib turib, yana begonalarga borib qo'yish bu g'irt ahmoqlik hisoblanadi.